Xabaringiz bor, viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan belgilangan reja asosida tumanlarda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar tashkil etilmoqda. Navbatdagi tibbiy ko'riklar Shovot tuman ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasida o'tkazildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizdan o'rin egallagan. Xastalikning davolashdan ko'ra uning oldini olgan afzal bu tamoyil bugun O'zbekiston tibbiyotidagi eng ustuvor vazifaga aylangan. Joylarda tez-tez tashkil qilinayotgan tibbiy ko'riklar ko'plab kasalliklarni birlamchi bosqichlarda aniqlash va davolash samaradorligini oshirish imkoniyatini bermoqda. Shovot tumanida tashkil qilingan tibbiy ko'riklarda viloyat tibbiyot muassasalaridan 14 nafar tor soha mutaxassislari, tumanning malakali shifokorlari tomonidan 620 ga yaqin fuqarolar skrining tekshiruvlaridan o'tkazildi. Tibbiy ko'rikda ishtirokchilarga bir vaqtning o'zida kardiolog, nevropatolog, urolog, pulmonolog, akusher-ginekolog kabi o'nlab mutaxassislar ko'rigidan o'tish imkoniyati yaratildi. Chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikni o'tkazishdan maqsad aholimizga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishdan iborat. Mana bugun viloyatimizdan tor soha mutaxassislari kelishdi. Bundan tashqari viloyatdan kelgan mamma skrining apparati, ko'z mikroxirurgiya mobil mashinasi ham keldi. Bulardan kelishidan maqsad shu kasalliklarni erta birlamchi maqsadda aniqlash va ularga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishdan iboratdir. Bugun Shovot tumanimizda o'tkazilgan tibbiy ko'rikka asosan 40 yoshdan oshgan fuqarolar jalb qilindi va ularning hammasini laboratoriya EKG tekshiruvlaridan, UZI tekshiruvlaridan o'tkazilib, hammasiga tavsiyalar berildi. Tibbiy ko'rik natijalariga ko'ra 300 dan ziyod fuqarolarda turli kasalliklar aniqlanib, ularning 218 nafariga ambulator muolajalar tavsiya qilindi. Bundan tashqari 24 nafar fuqaroga viloyat muassasalarida muolaja olish uchun yo'llanma berildi. Tibbiy ko'rik davomida jarrohlik amaliyoti o'tkazishga muhtoj deb topilgan fuqarolarda birlashmada bu yil xarid qilingan laparoskopik to'plam orqali amaliyotlar o'tkazilmoqda. Turmush o'rtog'im Sapayev Azamat 2017 yıl boyun grijası bilen operasiya buldu. Şu operasiyadan keyin ayak kolları işlemeye kaldı. Poliklinika hadimleri gelip tibbi yardım körsatıp durdu. Dar mallardan berip durdular. Min rahmet şularga. Men köp tarmaklı poliklinikada uçaske hamşiresi ben Dostlik mahallesini. Şu Dostlik mahallesinde özüm yaşayma. Aholisi 2700'den ziyad, tibbi brigada bilen, öz vaktinde darularını aparıp beremen, halından havar alaman, öz vaktinde doğru ovqatlanışını tavsiye beremen. Tadbir davomida nogironligi bo'lgan bemorlarning xonadonlarida tibbiy ko'riklar tashkil qilindi. Ularga bepul dori-darmonlar tarqatildi. Shuningdek, salomatlik stollari tashkil qilinib, sog'lom turmush tarzi keng targ'ib qilindi. Xorazm ob-havoni kuzatish boshqarmasidan olingan ma'lumotga qaraganda, shu kecha kunduzda viloyatimizda havoning o'zgarib turishi, yog'ingarchilik bo'lmasligi kutiladi. Sharq tomondan har soniyada 7-12 metr tezlikda shamol esadi. Harorat bugun kechasi 20-25 daraja, ertaga kunduzi 35-40 daraja issiq bo'ladi. Urganch shahrida bugun kechasi 23-25 daraja issiq, ertaga kunduzi 38-40 daraja issiq bo'ladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.